Hozir moshinani полный nishon бубинен. Aka ukalar, moshinani ichini полностью ko'rsataman, ko'ringlar. Поехали. Ko'rdingizmi? O'tirasiz, o'zi полностью bomba bo'ladi. Давай, 300 ni ko'rsatamiz. Qarang. Xohlasangiz bunoq bosasiz. Netta GT full полностью. Buni bosamiz, tamom. Bu ham Malibu. Hammaga omad. Bosh halolliklar. Yana bir netta. Bu oq rang. Hammaga nasib qilsin mashinalar. Ko'rdingizlar, hamma mashinalar shunaqa turibdi. Buni bosamiz. Shu mashinalar hammangizga nasib qiladi. Shu mashinalar просто siz yutasiz, bu mashina, любой mashina yutasiz, bu chiplarni meni qo'limdan olasiz, mashinalarni haydab yurasiz. Hammaga nasib qilsa, ko'rdingizlar. Hammaga omad, like bosamiz, kommentariy yozamiz. Полис, обогрев сиденья hammasi полностью pul pul. Paketlarda turibdi. Ko'rdingizlar? Yangi turibdi hammasi. Bu ham sensor. Hamma sizga yangi mashina. Чётко. Bichi bichi haydagan ham bo'lsa akalar, yangida, yangi чёткий mashina. Salom alaykum akalar, salom alaykum bardoray azimam. Hozir mashinani полный nishon bubinen. Akalar, mashinani ichini полностью ko'rsataman, ko'ringlar. Поехали. Taxo. Taxoni ichini ko'rsatamiz. Qarang. Bomba mashin. Вообще, bismillahir rohmanir rohim. Вообще chiroyli mashin, qarang. Qani qarang. Ko'rdingizmi? Ichiga o'tirasiz, o'zi полностью bomba bo'ladi. Полностью чёткий. Hamma nasib qiladi sizga. Qarang, bu kaliti. Вообще chiroyli, osh halol bo'lak. Bu start stop. Во, заводить beradi. Tamom. Like'ni bosamiz. Bomba bomba mashinalar siz uchun. Qarang, bu skorsi munoq. Buni munoq qilamiz. Bluetoothda, u Bluetooth включать qilasiz. Задний. Ko'ring, полностью fully full. Ko'rdingiz a? Holatini bunaqa qilasiz, qilasiz. Keyin передний bunaqa qilasiz, tamom. Полностью hamma fully full. Bu вообще, ha, bilasiz o'zingiz. Холостой. Xo'p. Nima? Парковка qarang. Парковка ni shuni bosasiz, tamom, парковка bo'ladi. Mashina вообще bomba, osh bo'lak sizga nasib qilsin. Buncha odam sig'adi ichiga. Osh halol, холодильник i bor, hammasi joyiga чёткий. Osh halol bo'lak, bu fully full mashina hammasi qarang, bu tepasi qarang, люк i bor, любой joyi hammasi чёткий. Fully full. Ha, buni nima deydi, hamma biladi. Taxo, Taxo odi Taxo deyman, tamom, уже hamma biladi qanaqa mashina. Shu Taxoga minasizku, уже o'zi mashina o'zi gapiradi-da, aka ukalar. Shu Taxo deysizku, tamom. Sizni qanaqa mashinangiz bor desa, siz aytasiz Taxo deysiz. Ha, bo'ldi deydi. Rais bo'ldi deydi. Shu uchun aka ukalar, hammangizga omad, shu mashina nasib qilsin sizga. Bomba mashina, qarang, bu juda ham yaxshi mashina. Qarang, bu задний полностью nimasi bor. Задний ko'rsatadi. Nimasini ko'rsat? Och, och, och. Nimani och? Hammasi bomba. Бародар азиз, yo'q, mashina behad mashina хубай. Yo'q, ne fully full, fully full desena. Капитальный сиденье дора и вообще богатский. Ina, bismillahir rohmanir rohim. Desen. Bunaqa minasiz. Shofyor deysiz. Kofeni quy deysiz. Kofe ichib yurasiz akalar. Полностью monitor, ko'rinadi полностью monitor. Kapitan sizni faqat odam тоже sig'adi, o'tiradi. Чёткий, koshot hammasi чёткий. Ko'rdingiz a? Вообще bomba mashina. Bu hammasi люк. Полный ochasiz. Kechqurun tomosha qilib osmonni, ko'chani просто yurasiz. Osh halol bu mashina juda ham yaxshi mashina, sizga nasib qilsin. Дальше boramiz. Aka-ukalar. Mashinani o'chamiz. Xo'sh. Давай, 300 ni ko'rsatamiz. Давай. 300 ni ko'rsataman. Qarang. Bu mashina juda ham mashina yaxshi mashina. Osh halol bilak 300 ni ko'rdingiz a? Bu juda ham yaxshi. Bu ham mashina. Bismillah. Qarang. Bu 300. Bu kaliti bunaqa bo'ladi. Bu bunaqa, bu bunaqa. Osh halol bilak nasib qilsa sizga. Ko'rdingiz a? Tamom. Чёткий заводить bo'ladi. Like bosamiz. Xohlasangiz bunaqa o'chirasiz. Xohlasangiz bunaqa bosasiz. Заводить bo'ladi. Tamom. Akalar, hammangizga omad. Juda ham katta mashina bu ham. Bu ham люки bor, bu ham o'shanaqa mashina. Просто u narxi qimmatroq. Uni pulidan bundan ikkita olasiz. Shunaqa narxida, hay, o'ziga yarashadi-da. Xo'p, o'chiramiz. Давай, дальше boramiz. Трехсотка bu bomba. Xo'sh, bo'lnak. Hammaga omad. Laykni bosamiz. Трехсотка ni ko'ring, nimani ham. Ko'rdinglar? Chevrolet Tahoe. Hammaga omad. Yana busi Malibu. Bu Malibu boshqa, вообще bomba, chiroyli mashina. Kalitini qarang. Bu kalit bo'ladi. Bu Malibu. Bismillahir rohmanir rohim. Qarang. Ochamiz. Buni. Xo'p, bismillahir rohmanir rohim. Qarang. Bismillah. Ko'rdingiz, akalar? Laykni bosamiz. Bu ham juda yaxshi mashina. Kalitlarni ko'ring. Chip bu, chip. O'sha halolli belak. Bu ham полностью bunaqa mashina. Скорость emas, bu hammasi avtomatika. Bu ham juda yaxshi mashina. Qarang, ichini qarang. Полностью hammasi full full. Чёткий mashinalar hammaga nasib qilsin. Aytib, xohlasam pul olasiz, xohlasiz mashina olasiz, farqi yo'q. Hammasi чёткий. Xo'p, o'chiramiz. Чёткий mashina. Malibu bu экономичный, bu bomba, qarang, yaltiraydi. Bu hammasi, ko'rdingiz a? Juda ham yaxshi mashina, люки bor, hammasi чёткий bor. Задний sini ham ko'rsat, bagaj nimasini, nima deydi? Задний сиденье. Ko'rdingiz a? Laykni bosamiz, akalar. Sizga bu nasib qilsin. Дальше boramiz. Xo'sh. Дальше boramiz, akalar. Busini ham ko'rdingiz a? Bu ham Malibu. Ana busi, qarang. Bismillahir rohmanir rohim. Ochamiz, o'tiramiz mashina ichiga. Bismillahir rohmanir rohim. Давай. Buni ochamiz. Tamom, u kiradi. Kamerachimiz kiradi. Kamerachi. Laykni bosamiz, akalar. Bu mashina sizga nasib qilsin. Hammangizga omad. Xohlasangiz buni buni qilasiz. Закрыть qilasiz. Hech kim kirmaydi. Shuni yotasiz ichiga. Hammaga omad. Osh halol bo'ladi. Bu ham yaxshi, juda ham yaxshi mashina. Hammasi bir axir, hammasi bir. Тут Chevrolet Tahoe, bu Chevrolet Malibu. Aka ukada bu Chevroletni jiyani bo'lar ekan, nimani, Tahoeni jiyani bo'lar ekan. Hammaga omad. Mashinalar chiroyli mashina, toza mashina, yangi mashina, ko'rdingiz a? Yaxshi mashina. Bosh bo'lak sizga. Xo'p, o'chiramiz. Дальше boramiz. Xo'sh. Давай. Qarang. Busi bo'lsa Netta GT. Laykni bosaman, bu kalitda. Bu chipida, qarang, qarang. Hammaga nasib qilsin. Bu Netta GT. Bu bunga biron nimasi yo'q. Faqat buni bosasiz, tormoz bor-ku, o'shani bosasiz, tamom, yonadi mashina. Mashina juda mashina, чёткий mashina, полностью fully full. Bu elektromobil, qarang. Bu juda ham yaxshi mashina. Laykni bosing, akalar. Bir laykni bosing. Qarang, buni ko'ring. Agar rangi bunaqa bo'lsa, nima bo'ladi? Sizga ma'qul bo'ladi, bo'lmaydi. Qarang. Чёткий mashina, juda ham yaxshi mashina. Fully full. Buni qilamiz. Задний. Полный, qarang. Fully full, полностью kamera. Полностью kamera. Juda ham yaxshi. Ko'rdingiz a? Fully full, полностью. Buni bosamiz, tamom. Ko'rdingiz. Полностью panorama, hammasi сенсорный, bular сенсорный, qarang, сенсорный. Busi ham аварийка сенсорный. Xo'sh, konditsioner, hammasi bor. Полностью hamma mashinamiz чёткий, чёткий mashinalar. Osh halollik bilan pastiga ham odam o'tiradi. Yana 3 ta odam pastga o'tiradi. Bunga ikkita odam. Чёткий mashinamiz. Дальше boramiz. Давай. Laykni bosamiz. Ko'rdingiz a? Yana bir Netta GT. Bu oq rangi. Hammaga nasib qilsin shu mashinalar. Ko'rdingiz a? Hamma mashinalar shunaqa turibdi. Bismillahir rohmanir rohim. Давай. Qarang. Buni chipi. Ko'rdingiz a? Xo'p. Bir shofyorimiz shuncha semizda, shu uchun mashinani nima qilgan? Перевод qilamiz, чтобы oyoq o'tsa tormozga. Ko'rdingizmi? Buni qilamiz. Tormoz, qarang. Задний. Bu ham fully full. Osh halollik belak. Buni bosamiz, tamom. Ko'rdingiz a? Полис, обогрев сиденье hammasi полностью, bu ham fully full. Paketlar даже turibdi. Ko'rdingiz a? Yangi turibdi hammasi. Bu ham sensor. Ha, men sizga yangi mashina qo'yaman, чётки. Bichi bichi haydagan ham bo'lsa, aka-ukalar, yangida, yangi, чётки mashina. Ham bu ham hammasi bor. Bu zaryad turadi. Hammaga nasib qilsin. Ko'rdingiz a? Chiplarni oldim. Bismillahirrohmanirrohim. Aka-ukalar, qarang. Hammaga nasib qilsa, shu mashinalar hammangizga nasib qiladi. Shu mashinalar просто siz yutasiz-ku, mashina, любой mashina yutasiz. Bu chiplarni meni qo'limdan olasiz, mashinalarni haydab yurasiz. Hammaga nasib qilsa, ko'rdingiz a? Hammaga omad, laykni bosamiz, kommentariy yozamiz. Ko'rding a? Давай, shunaqa boramiz. Neta GT. Xo'sh. Yana Neta GT. Hammaga omad. Qarang. Xo'sh. Busi bo'lsa Malibu, Chevrolet Malibu. Xo'p. Yana bitta Chevrolet Malibu. Xo'sh, laykni bosamiz. Ko'rdingiz, shuncha kalitlar, chiplar. Tahoe, Chevrolet Tahoe. Bu shoh joiza, bu juda ham yaxshi. Bu ham shoh joiza, bu katta shoh joizamiz. Xo'p, yana 300. Ko'rdingiz a? Laykni bosamiz, подписка qilamiz. Hammangizga omad. Alloh yo'l bersin. Mashinalarni полностью ko'ring, laykni bosing. Hammaga omad, laykni bosamiz.